Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamasizmi? Sudi namlikdan muammo bo'lyapti aka. 37.3 qo'yganman, 38 dan tushmayapti aka. Buni sirkulyatsiya havosini, ortiqcha havoni chiqaryapti. Namligi 57 dan ko'tarilmayapti, 60 ga qo'ydim. Otiga yerga qo'shimcha ventilyator qo'ydim. Ikkita tuxum fleykani suvga bo'ktirib yerga qo'ydim. Namligini 65 ga ko'tarib qo'ydim. Xudosi 70% ga chiqarib berdi. 37.3 gradusga tushdi, namlik ko'tarildi. Burası muzdek joyim yo'q edi. Sharoit yo'q edi. Men ko'chani plyonka bilan o'raganman. Issiqlik qotdi. Katta yaxshi ishlayapti olsa. Joy-joy ochganlik namli tushyapti. Uyim salqin edi, uydan ventilyator yoqqa urib qo'ydim. Ichkaridan sovuq havo chiqarib, onani shunaqa qilib berib turibdi hozir. Apparatgacha, bu tashqari, bu katta apparatgacha. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Ikkita Xbox inkubator ishlataman, 500 bilan 150 talik. Sharoitimni ko'chaga qilganman. Navesni o'rab, yozginni ishlatish qiyin, namlikdan muammo bo'ladi. Kattaman to'la. Kichkinamda 350 ta ochyapti hozir, qora qo'yalikni tuxumi. Namligim 50 dan ko'tarilmayapti edi. Oychi sal isiganiga namligi tushdi, 70-75 usha beryapti edi. Ikkita tuxum fleykasini suvga bo'ktirdim. Ichiga qo'shimcha ventilyator qo'ydim. Fleykani qo'ydim. Namligini zo'r ko'tarib beryapti. Buni o'zini teni ham suv qizdirgani hisobiga yo'lda ten qizgan, namlik ko'tarish qiyin bo'lyapti. Ichi isib ketyapti. Tuxum fleykalarini qo'ydim. Namligini xudosi zo'r ko'tarib beryapti. Qo'yganlarga ham shuni tavsiya beraman. Ko'k jo'jalari ham bor.